U operatsiyadan keyin har doim antibiotiklar oldim. O'zim organizmimni juda ham qiynab qo'ydim antibiotiklar bilan. 4 oydan beri antibiotik olaman. Keyin og'riqlardan charchab ketdim. Faqat og'riq sezaman. Chunki noto'g'ri ip qo'yilganligi uchun na kula olmayman, na hech qanaqa mimika qila olmayman. Kattaroq og'zimni ochib ovqat ham yeyolmayman, chunki u menga xalaqit beradi, u iplar. Iplarni anaqasini bir haftada bitishi kerak degan, lekin man 3 oydan beri aziyat chekaman. Buni orqasidan og'riq sezaman. И 2 marta yuzimni operatsiya qildirdim o'sha iplarni olish uchun. Man unaqa ko'chadagi 3 oylik o'qib sertifikatini ko'rsatgan kosmetologlarga borishinglarni tavsiya qilmayman. Kimdir yuziga nimadir qildirmoqchi bo'lsa, haqiqatdan xirurg, dermatolog, shunaqa vrachlarga murojaat etishingizni tavsiya qilaman. Undan keyin kosmetologlarga, hozir unaqa kosmetologlarga ishonch yo'q.